Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Onlayn darsimiz davom etadi. Bugungi mavzumiz er xotinning umumiy mol-mulkidagi ulushiga bo'lgan mulk huquqi to'g'risida guvohnoma berish tartibi. Mavzuga oid normativ huquqiy hujjatlar to'g'risida gapirib o'tadigan bo'lsak, avvalam takrorlab o'tganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksi O'zbekiston Respublikasining notariat to'g'risidagi qonuni Adliya vazirligining buyrug'i bilan tasdiqlangan notariuslar tomonidan notar harakatlarini amalga oshirish tartibi to'g'risidagi yo'riqnoma. Notarius er va xotinning yozma arizasiga asosan muvofiq ulardan biriga yoki har ikkisiga nikoh davomida orttirilgan umumiy mol-mulkdagi ulushiga bo'lgan mulk huquqi to'g'risida guvohnoma beradi. Shuningdek, er xotindan biri vafot etgan taqdirda er xotinning umumiy mol-mulkidagi ulushiga bo'lgan mulk huquqi to'g'risida guvohnoma marhum erdan xotindan keyin xotinning yoki erning yozma arizasiga ko'ra meros ochilgan joydagi notarius tomonidan beriladi. Mazkur notarial harakatning taalluqliligi er xotin mazkur masala bo'yicha istalgan notarial idoraga murojaat qilishga haqli. Agar murojaat er xotinning umumiy ko'chmas mol-mulkidagi ulushiga bo'lgan mulk huquqi to'g'risida guvohnoma berilishi bilan bog'liq bo'lsa, ushbu holat bo'yicha ham istalgan notariusga murojaat qilishi mumkin. Ushbu notarial harakatni amalga oshirish uchun talab qilinadigan hujjatlar. Murojaat qiluvchilarning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar. Bularga shaxsiy pasport, shartnoma asosida xizmat qiladigan harbiylarning harbiy guvohnomasi, O'zbekiston Respublikasida yashash guvohnomasi, ya'ni fuqaroligi yo'q hamda chet el fuqarolari uchun nikoh tuzilganligi tasdiqlovchi hujjat, mulk huquqini tasdiqlovchi hujjat. Agar er xotindan biri vafot etgan taqdirda ulardan birining o'lim haqidagi guvohnomasi yoki o'lim haqidagi dalolatnoma yozuvidan ko'chirma. Notarius er xotinning umumiy mol-mulkidagi ulushiga bo'lgan mulk huquqi to'g'risidagi guvohnoma berilganligi haqida mulk huquqini tasdiqlovchi hujjat yozib qo'yadi. Hujjatga yozib qo'yadi. E'tiboringiz uchun rahmat.